Hammaga obunachilar, sizlar bilan men Felix. Do'stlar, bugungi videomizda Michael nikini Kayl qilyapti. Salom hammaga. Bugun sizlar bilan, obunachilar, mana shu выживание mi bir bola qilamiz, xullas. Выживание qilamiz. Короче, o Kayl Minecraft bilar ekanlar. Короче, Minecraftga men hozir Kaylni olib kirdim. Kayl qo'yyapti nikini odamni o'ldirib. Daraxt chopishga kirib ketdi. Meni daraxtimga tegmang, Kayl. Okey? Okey. O'zingizga alohida uy qurasizmi? Alohida alohida quramiz, a, Kayl? Ha, quramiz, quramiz. Siz o'zingizga, men o'zimga quramizda, nima? Nima yomon joyi bor uni? Men o'zimga, siz o'zingizga. To'xtang. Bitta narsa qilaylik. Haqqoniy bo'lsin. Bitta narsa tashlab beraman, uyimizni yo'qotib qo'ymasligimiz uchun. Nima? Hozir ko'rasiz. Ha, да, bitta kreativga o'tib yuborishimiz kerak ekan. Hech nimaga tegmay turing, hech nimaga tegmay turing siz. Creative, continue, survival bo'ldi. Chat, hozir ikkalamizga ham bitta narsa olib beraman. U narsa uyimizni yo'qotib qo'ymasligimiz uchun kerak bo'ladi. Bir marta ishlataman give'ni, tushundingizmi? Mhm. Faqat o'sha narsa uchun give ishlataman. Give kuchukcha A. Men xullas qirol yashashga kirib ketdim. Turing. L O A, mana Lodes Tone. Lodestone. Qarangchi, inventaringizga qarab turingchi. Tushdimi? Ha, tushdi mana. To'xtang, bu narsani yerga qo'yib qo'ymang, jinniga o'xshab. Uy qurganingizdan keyin uyingizni ichiga qo'yasiz. Hozir kompas ham tushadi inventaringizga. Uyingizni ichiga yashil toshni qo'yasizda, keyin kompas ustiga bitta bossangiz, kompas faqat o'sha toshni ko'rsatadi. Xo'pmi? Tushmadi-yu kompas. Hozir tushadi, hozir tushadi. IV kuchukcha A kom pas. Tushdi. Tushdi, tushdi, tushdi mana. Xullas bo'ldi. Ana endi gi yozilmaydi. Men qurol yasab oldim. Yuring orqamdan, ey, yuring. Ay, siz yasab ham bo'ldingizmi? Men gi qilayotgan vaqtim. Ha? Qaranglar, chat. Men gi qilayotgan vaqtim nima qilganini bu bolani. Mana boltam bor, kimono bor. Sizga ham yasab beraymi? Yo, xohlasangiz yasang. Menga bolta emas, kirka bering. Kirka hozir yasab beraman. Men qatyapti. Sizda qatyaptimi? Ha. Короче, nimada qatish? Kaylda, Michaelda to'g'rirog'i. Nima Kayl qilib bu bola? Короче, savannada ekanmiz. Ey, chiqib ketdingizmi? Qaytib kirasizmi? Ha. Yo, turibsizmi u yerda? Turibsiz u mana yerda? Hozir kiryapman. Kiryapsizmi, kiryapsizmi? Meniki jincha qatib Ay, qo'yganim mana uchun- Kayl game. Men jincha qatib qo'yganim uchun o'sha uzr, do'stlar. Kayl, kechiramiz. Ungacha biz daraxt chopib turamiz, boshqa qilib turamizda, Kayl. E? Kiryapsizmi? Ha, kiryapman. Mana kirdim. O'zi Kayl kiryaptilar. Kirsa ham oldimizga kelish kerak edi. Oldimizda to'g'riroq o'zi tug'iladi-yu. To'g'rimi, to'g'ri. Yangi tug'ildim. Oy bola. Kayl bola, oy bola. O'zi biz tosh asriga o'tamiz hozir. Yaxshi. Ana u gi yozganim haqqoniy bo'ldi, chunki u narsasiz biz uyimizni yo'qotib qo'yamiz. Lekin men sayohatchi bo'laman, uydan ko'p chiqaman. Shuning uchun u narsa bizga rosa kerak edi. To'g'rimi, Kayl? Ey. Nima qildingiz? Nima qilmang, ko'tingizni qisib turing, ko'tingizni qisib turing. Tosh yig'ib olay. Bu bola qichib turadi-da, qitmirda bu bola. Kayl, nimaga bunaqasiz? Aytingchi menga. Men ko'tingizni qisib turasiz. Rost hazil qilgim kelyapti. Da. Oba, bular olamiz. Men qovoq yegim keldi, qovoq. Nima? Qovoq. Qovoq? Qovoqdan urug' chiqadi. Urug' topib qo'ying, urug' kerak bo'ladi. Tushadi. Qovoqni maydalasangiz urug' bo'ladi-da, короче. Tak. Mana bunday qilaylik, chiqib ketamiz. Qatmayaptimi, Kayl? Yo'q. Menda qatyapti lekin. Menda Minecraft qatyapti. Davay, ozgina nima qilaylik? Endi tosh asriga o'tib olaylik. Dey, parla mutlu soat. Bonasat, Pikiti, T. Keyinda Kayl sizga sovg'am bor. Kerak emas. Yo'q, kerak bo'ladi lekin. Toshli bolta. Ha, ketyapman. Qani siz, Kayl? Mana shuni qovoqni yonidaman. Va, endi oldingizga boraman-da. Mana shundaman. Mang, to'xtang. Ong yana, oldingizmi? Oldim. Bo'ldi. Olgan bo'lsangiz o'zingiz uchun yaxshi. Endi buni suvga tashlab olamiz. Mana menga yoqadigan daraxt, oak log. Короче, biz menga yoqadigan joy topaylik, yuring. Ketdik. Arqamdan yuravering, hop. To'xtab qolmang. Короче, menga tekis biom yoqadi-da. Oldimda suv bo'lsin, suvni oldida qum bo'lsin, katta shaxta bo'lsin oldimda bo'ldi. Ana shunaqa joy menga yoqadi. Menimcha topildi. Prosta aytda daraxt kam bo'lishi yomon. Qo'ylarga tegmang, hop. Qaysi? Ikkita qo'y bor ekan bitta. Ikkalasiga ham tegmang, bu men topdim buni. Bo'ldi, o'ldirdim. Siz ham o'ldiryapsizmi? O'ldirdim. Nechta juningiz bor? Bitta. Ibi, ikki kishiga kravat chiqmaydi undan. Mana, normalniy joy topildi. Mana shu yerdan o'zimizga uy quramiz, tushundingizmi? Okey. Okey, let's go. Boy mana. Oldim keyin axir. Men qo'y ovozini eshityapman. Короче, mana oldim kelishingiz uchun mana bunday bursangiz bor, ko'k narsa chiqib turadi. Chiqyaptimi? Pastda. Mana. Oq narsa chiqar ekan sizda. Ana shu oq narsa tomonga qarab kelsangiz. Bo'ldi, ko'rdim sizni. Ko'rdim. Mana shu yerdan o'zingiz uchun uy quring endi. Xullas, men manaqa quraman. O'zingiz uchun bitta uy qurib oling mana shu yerdan. Qani, loydan quramanmi shunda? Yo'q, xohlagan narsangizdan qurasiz. Bilmadim nimadan qurishingizni. O'zingiz tanlab quravering. Shu atrofga quraveramizda, chunki shaxtasi bor ekan, boshqasi bor ekan. Men o'zim uchun hozir ideal uy qurish uchun ketyapman. Suvdan boraman. Daraxtdan quraman men. Men daraxt bilan toshdan quraman. Ishoning ko'rib, o'h deysiz. Menga ham qurib bering deysiz. Haqiqiy arxitekturman u. Siz to'g'ri tez qurishingiz mumkin, meni uyim sekin bitadi. Lekin meni uyim zo'r bo'ladi. Lekin men kichkinaroq uy qurmayman lekin. Men kichkina uy quraman. Keyin kattalashtiraveraman, podval quraman, o'zimga boshqa qilaman. Oba. Biz menga 2 stak nima kerak? Nima kerak? Daraxt kerak. 2 stak? Nima qilasiz 2 stakni? Kerakda. 2 stak вообще ko'p. Meni uyimni ko'rib, o deysiz, arxitektor ekansiz-u, Phoenix aka deysiz. Chat meni ismimni bilasizlarmi? Chat meni ismimni bilasizlarmi? Biladiganlar bo'lsa kommentariyaga bitta tushib yozib ketinglarchi. Kim meni obunachim ekan, haqiqiy ismimni bilar ekan. Ismimni uncha-munchasi bilmaydi. Kayl biladi. To'g'rimi, Kayl? Ha, bilaman. Sizga yotoq masalasida yuribman men, bilasizmi shuni? Men aytdi, qo'ylar ko'rdim. O'ldiryapman men. Kaylbek axir. Ketdim men uy quraman o'zimga. Bir stagini sizga beraman shuni. Nimani? Daraxt 2 stag olaman dedim-ku. Ha. Bir stagini sizga beraman. O, ana Kayl saxiy, короче. Короче, men bugundan saxiyman. Tosh topishimiz kerak hozir biz chat. Cobblestone. Yer ostiga kiring. Qorong'i ham tushyapti. Chat, uzr, nima qilaylik? Time set deb qo'yaylik hozirchalik. Uzr chat, вообще uzr. Lekin buni qilmasak bo'lmasdi. Bir marta odam kechiramiz, lekin chat buni qilmasak bo'lmasdi-da, to'g'rimi? Ha. Menda ham chunki uchta bizda qo'y yotoqlar bor. yo'q-da. Uchtami? Ha. O'zingizga qura olasizmi? Qanaqa rang? Jigarrang. Uchta jigarrangmi? Ha. Quring. Men kutyapsiz, yotoq quring o'zingizga. Quraman. Men kichkinagina uy quryapman o'zimga. Kichkina, ixchamgina. Yaxshi. Endi men tosh olib chiqishim kerak hozir o'zim uchun. Qurish boshladingizmi? Yerga qarab ketyapman. Ha, boshlab qo'ydim. Cobblestone'dan ozgina joy qilib qo'ydim. Men daraxt yeyishda ketyapman men haliyam. Men ozgina daraxtim bor, lekin daraxt menga kamlik qiladi bu daraxtim. Manga ham. Mansallamasdan gapiring. Toshkentlikmanda. Do'stlar, kim bilmasa biz, короче, shaharli emasmiz. Bizni qayerdanligimizni kim biladi deb o'ylaysizlar? Hech kim bilmaydi. Chatdagilar bilmaydimi? Короче, Yo'q. bitta kommentariyaga "Молодец" deb bitta bola yozib qo'yibdi. U meni o'rtog'im, o'zimni sinfdoshim, ya'ni Krito. Hamma tanigan, o'sha sizlar tanib tashlagan Krito. "Молодец" deb qo'yibdi. O'zi tushmaganda, Mustafa bilan tushganligimiz uchun xafa bo'lib, "Молодец" deb. Iy, qanaqa shakl kelib qoldi chat mana. Uni bunday qilaylik. Do'stlar, men daraxt Astag'firullah. yeyapman haliyam. Astag'firullah do'stlar. Bunday ishlardan yiroqmiz. Tosh yig'ish bilan ovoramiz biz. Biz yomon bola emasmiz, tosh yig'yapmiz biz. Просто так biz daraxt yeyapmiz. Do'stlar, toshni ko'proq yig'ib qo'yaveraylik lekin. Ishoqlarni qarang. Ona chati, pikiti, te, otla, mutla sot, pitaxa, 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 pitaxa. Men katta uy qurmoqchi emasman. Shuning uchun mashi yetadi. Inventarda мусор lar to'lib ketgan. Mana boltam yaqinda sinadi. O'zi boltangizni men qilib berdim. Minnat qilib qo'y. Minnat qilavering endi shunga ham. Qilaman. Men qilib berdim. Qil. Qilaman, chunki men qildimda uni. Mehnat qilib qildim uni men. Mehnatni minnat qilish kerak. Kim aytgan? Pechka Sen Muhammad Ali aka deng. Pechka? Pechka yashashmi? Yashash. Pechka yashashmi axir? Yu. Ho. Uyingiz qayerda sizni? Mendan uzoqda emasmisiz? Hali qurganim yo'q men. Mendan ancha uzoqda ekansiz. Siz qayerga ketib qoldingiz? Yer tagiga kirib ketdingizmi? Voy, qayerdasiz? Menda ko'rinmayapsiz. Ha, unaqamda. Spilkda. Yer tagidaman. Yer tagidamisiz axir? Chiqyapman. Короче, qornim och ekan, narsa yevorishim kerak ekan. Oshqovoq terib kelolmidingiz? Ha, Молодец. Mana shu bola молодец ekan. Terib kelgandim. Lekin men shaxta qilib oldim. Shaxta qildingizmi o'zingizga? Shaxta qilaman. Qilasizmi, qildingizmi? Qilyapman. Cobblestone. Toshimiz yetamikan degan savol bor. Hali tomimni ham toshdan qilishim kerak-da hali keyin. Chunki bitta narsa qilamiz tomga ham. Yomon jital. Qanday chiqishga yo'li bo'lishi kerak. Meni uy quryapman, hozir toshim yetmas ekan lekin. No, pastiga yetadi, tomiga yetmaydi-da. Siz qayerga quryapsiz? Siz qayerga quryapsiz? Yer ostiga qursam bo'ladi, lekin yer ostiga qurmayman-da. 1, 2, 3, 4 blokda. Mana shaxta qilib oldim o'zimga mana. 1, 2, 3, 4 blok tepalikda bo'ldi. Yaxshi. 1, 2, 3, 4 blok bo'ldi. Yaxshi. 1, 2, 2, 2, 3, 4 blok bo'lmadi, 4 blok. Qayerga quryapsiz? 4 blok bo'ldi mana. 1, 2, 3, 4 blok bo'ldi. Chat yana bir marta tayimda yuboramiz. Mana shu oxirgisi. To'g'rimi? Menda hali kecha tushgan yo'q. Tushyapti endi. Sekin tushyapti turibdi. Menda tushgan yo'q lekin. Ona sot, yigit. Butlan, butlan sot. Piytoqa, piytoqa. Mana to'g'ri qo'yib qo'ydim lekin. Tepaga Savol chiqaylik. borda. Stolni qo'yaylik bo'ldi. Yirtdik chat. Uyni zo'r qilamiz hozir. Uyni bombillatamiz. Kayl ko'rib, men ham mashina qurmabman deyish kerak biz uyimizni ko'rib Kayl. Tushundilarmi chat? Biz xullas uy qurishda muammo turibmiz. Ibi, pastga qurib qo'ydim. Da, uy quryapmiz, uy. Toshim yetmaydi ekan meni, вообще yetmaydi ekan toshim. Ketdim, tosh yig'ib kelay. Men uy quryapman. Xohlasangiz men shaxtamga keling. Sizni shaxtangiz kerak emas menga, bu yerda shaxtam bor meni o'zim. Katta eshakdek shaxta bor menda. Ichida ham Menda ham shaxta bor o'zimda. Ichida rudalarda ham zo'ri bor. Sizniki menikichalik katta emas. Sizni shaxtangiz menikichalik katta emas. Meniki o'zi paydo bo'lgan shaxta. Men o'zim paydo qilganman. Ha, bola shaxta qilyapti o'ziga. Tugadi. Xullas, meni anaqam tugab qoldi, oyog'im sindi xullas. Sakramaslik kerak-da. Ovqat tugayapti chat. Sizdami? Manda endi ovqat. Man sallamay gapiring. Jigarim, Beshariqlikmiz. To'g'ri, Beshariq shaharcha. Kim bilmasa Beshariq shaharchaga kiradi. Men esa Beshariqlikman. Beshariq shahridanman. Bu yerda shahar, lekin mansalab gapirilmaydi bu yerda. Xullas, manda 13 zaryad qoldi. Siz zaryadingizga aytuvdim. Mansallamay gapiring. Man xullas. Короче, 13 qoldimi? Ha, Bir 10 mi, 7 mi qolganda aytoring. Nimaga? Tugatamiz-da videoni. To'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Uyim ana. To'g'ri. Ketdim uyim oldiga endi. Keyin qum topishim kerak. Beri 2 so'm pul topibdi. Otang aql o'rgatma. Gapimni qaytarma. To'tibek. Короче, Michael To'ti deb ketinglar. Kecha o'zi hamma narsa bo'ldi. Kecha o'zi Michael hamma narsa bo'lib ko'rgan. Bugun ham bo'lib ko'ravering. Biz men o'qiryapman. Xo'p, yaxshi. Ketdik, mol chopamiz. Chopamiz? Chopamiz. Mol chopamiz. Mol o'ldiramiz. Ey, nima mol chopasiz? Molni o'ldiriladi, tentakmisiz? Men qilganim bu. Xato bo'lib qo'ydim. Bironta ovqat pishgandir. Bo'ldi, meni nima sindi. Ikkita pishibdi. Yaxshi, qornim ikkita ochadi lekin. Oma qorin ochadi. Yomon maza qildim yeb. Men hali qornim ochgan yo'q, bitta jon ketdi xolos. Shunga ham ochdi lekin. Oh, ana bo'lmasa ob-havoni qarang. Yirtdi-yu. Zombilar paydo bo'ladi-da endi. Ha, tepaga chiqib oldim. To'xtang, bitta narsa yasab olaman. Yana siz ko'rdim. Sizni ko'rdim o'g'illar. Qasddan kerak emas ekan, oq qilgani mana uni qasddan kerak ekan. Yana siz uyingizni ko'rdim men ham sizni. Yo'q, qana musur uy quryapsiz, jigarim. Men tepaga chiqa olmaydi ular zombilar. Shuning uchun tepaga qo'yapman. Va, menga zombilar hujumi. Ke. Yaxshi. Tepaga chiqaganman. Ke. Bular qachon o'ladi? Bittasi minus, yana bittasi minus. Короче, tepaga qarab chiqib ketmasam, hozir meni o'ldirib tashlashadi. Короче, chat uzr. Uyni qurguncha mana shunaqa qilib turamiz endi. Time day. Weather to'g'irlash kerak muhimi. Clean. Давай bo'ldi. Meni anaqam tugab qoldi. Nimasi tugadi? Nimasi tugadi? Tugamabdi. Zombilar yonyapti. Yana bo'ldimi? Ob-havo tugadimi? Men tugatdim-da. Короче, creeperni hozir o'zim portlatmasam, Men suvga topilman xullas. Mana bo'ldi. Ha, qoch, zombi kelyapti. Yo'qol, onangni ham ber. Creeper. Qochib tur. Yaxshi, tirik qoldim, zo'rg'a. Jonim kam-u, lekin tirik qoldim. Hamon. Yomon. Va, oqrang qila olmas ekanman. Yomon. Oqrang joningiz yo'qmi? Yo'q. Jigarim endi xolos. A, bitta jigarim yeb turing. Kel, berib ket. O'zimga ham kerak-da. Tuchalim, krisalim. Men sizga Bitta oq jun o'zi beraman. Krisa bo'ldi. Oq jun beraman. Ha, menga ovqat kerak. Bo'ldi, Michael Krisa yozib keting. Ovqat beraman xohlasangiz. Bitta shunga ovqat. Hı? To'rtta bering. O'zimda unchalik yo'q. Siz to'rtta so'rashingizni qarang. Yo, unaqa pechingiz bormi? Hı. O'shandan foydalanib turay. Jun berasizmi? Foydalanib turay, go'shtim bor ekan o'zimda. Jun beringiz, siz keyin foydalanasiz. Bo'lmasa o'zingizga hisoblang. He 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 he. Men ham krisani yo'q qolaman. Bo'pti, kirilasi, kirisa. Kirilasa, kirilasa ana og'zingizdan tutildingiz. Ha, kelyapman men. Kelmang. Pechkadan o'zim foydalanyapman hozirgi vaqtda. Xohlasangiz yasab oling verstakimdan.